Diqqat tezkor xabar. Dollar kursu sezilarli darajada pasayishda davom etmoqda. Assalomu alaykum. Kanalimizda birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz obuna bo'lishni, xabarlarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 24-iyun kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 16.91 so'mga arzonlashib, 10830 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli esa 0.07 so'mga qimmatlashib, 1 rubl 203 so'mni tashkil qildi deyiladi markaz xabarida.